rahmat ustoz ko'pincha kuzatamiz namozxonlar orasida namoz ya'ni farz namozi tugagandan so'ng jamoatning hozirda hattoki yarmidan sal kamroq qismi ham masjidni tark qilishlari kuzatilmoqda shu haqida ularni yo dalili bormi yoki o'zi asli shu haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namoz o'qiganlaridan keyin astag'firulloh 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 degan miqdorcha o'tirardilar osha roziyallohu aniz aytadila keyin turib sunnatni o'qirdilar deydilar ya'ni hura s kiri payg'ambarm sunnatni o'qiganlar endi namozdan turib undan keyin namozdan keyingi zikrlar haqida bir nechta hadislar bor kim deydilar payg'ambar alayhissalom o'ttiz uch marotaba ollohni poklasa o'ttiz uch marta ollohga hamd aytsa o'ttiz uch marta allohga allohni ulug'lasa va to'qson to'qqizta bo'ladi la ilaha illalloh illallohu vahdaula sharikalahshuni yuzinchi marta aytsa alloh taolo e, uning gunohlarini kechirishligi va bir necha savoblarni va'da qilinganligini aytganlar va uning fazilati nihata ulug'ligini aytganlar yana hadis sharifda payg'ambar alayhissalom e, dubri kulli solat til maktuba deb keladi kim agar oyatal kursiyni farzdan keyin o'qisa uni faqatgina jannatga kirishidan o'lim to'sib turadi xolos degan hadislari bor bizni ulamolar bizni o'lkadagi ulamolarimiz o'shani kelinglar payg'ambar alayhissalomni shunaqangi savoblik amallari bor ekan ya'ni bizga ko'rsatmalari bor ekan kambag'allar shikoyat qilib payg'ambar alayhio huzurlariga kelganlar ya rasululloh bizlar kambag'almiz faqirmiz boy odamlar ko'p ehson qilishadi sadoqat qilishadi ular qancha qancha ajrga savobga ega bo'lyaptilar lekin biz bundan mahrummiz ye rasululloh bizlar nima qilaylik deganlarida mana shu narsani o'rgatganlar deydi o'ttiz martasubhanalloh i alhamdullahmata allohu akbar deyishliklarni de o'rgatganlar yuzncsi o'sha la ilaha ilalloh ahdala sharikaa ya'ni e, ta'lim berganlar shuni qilib yursalar boylar ham uni o'rganib oladi boylar ham o'rganib buni qilishga o'tganlaridan keyin yana payg'ambar layhom huzurlariga kelib rasululloh boylar ham o'rganib bu ishni qilyapti deganlaridan keyinbu ollohni fazlidan kimga xohlasa olloh beradi deb ularga taskin berib tasalli berib chiqarib chiqarubornlar ana yani o'shandan boshlab uning ajrini savobini ulug'ligini bilgan sahobiylar qilganlar hmm. endi namozdan keyin shuni kelinglar joriy qilaylik deb bu o'lkadagi odamlar shu bitta sunnatni tiriltiraylik deb birinchi tasbehni aytib undan keyin oyatalkusini o'qib undan keyin duo qilganlar bomdod namozidan keyin yosin surasini o'qishlikni peshindan keyin fath surasini asrdan keyin naba surasini amma surasini voqeani shomdan keyin endi ko'pchilik o'qimasdan turib ketadi ovqat vaqti bo'lgani uchun raftondan keyin mulk surasini taborak surasini o'qishlikni joriy qilganlar nima uchun desa uni fazilati nihoyatda ulug'ligi haqida bir nechta hadislar kelgan o'shaning uchun bizni xalq birinchi o'tirgandan keyin ya'ni salom berib imom orqaga yuzlanib o'tiradilarda birinchi tasvih aytadilar keyin oyatal kursiyni o'qiydilar undan keyin haligi suralarni ya'ni tilovat qilinadi bir qoriy o'zlari ana o'shani kutib oxirida duoni oxirgi duoni qilib ketishlik bu odob bo'ladi ixtilofni chiqarmaslikka sabab bo'ladi lekin qorni og'rib turgan biror bir joyga va'da qilgan yoki ishga shoshib turganlar undan mustasno lekin ko'chaga chiqib olib e, sigaret chekib yoki har xil gap so'z qilib hangul hungul qilib kulib e, hazil mazoh bilan turishlik manda qur'on o'qigandan ko'ra gunoh bo'ladi u qur'on o'qilayotganda eshitishlik somiy bo'lishlik undan yuz o'girmaslik kerak payg'ambar alayhissalom allohu alam salaba roziyallohu anhuga hey salaba nega sen munofiqlarga o'xshab chiqib ketyapsan deganlar namozdan shoshib o'qib bo'la chiqib ketayotganlarni ko'rganlari uchun nimaga munofiqqa o'xshab chiqib ketyapsan deganlar demak masjiddan tezroq yugurib chiqib ketishlik bu munofiqlarning ishi ekan namozni o'qib bo'lgandan keyin imkon qadar shu imom hatibni duolarini tugatib jamoatni duolari bilan birga qo'shilib duo qilsa ko'pning duosi ko'l deydilar ayrilganni ayiq bo'ri yer degan payg'ambar alayhi shunaqa ma'noda hadislari bor u ayrilmaslik kerak jamoat hammasi o'tiribdimi hammasi birgalikda duo qilyaptimi elni xalqi xalqni haqqiga duo qilyapti vatanni haqiga oila haqiga har bir kishini haqiga duo qilyaptimi ana o'sha ko'pchilik bilan birga duo qilib so'ngga turilsa hech qayqa shoshilmayotgan bo'lsa nihoyatda ajri savobi ulug' bo'ladi endi qur'on o'qilmagan payg'ambar alayhissalom zamonlarida bu narsa qilinmagan bu haligi bidat deydiganlar yaxshilab bilib olsinlarki payg'ambar alayhissalom ochiq oydin bu haqida hadis aytganlar hozir arablar e, masjidlarga yozib qo'ygan tasbeh aytish kerak o'ttiz uch marta takbir e, hamda aytish kerak takbir aytish kerak buni fazilati bundoq bundoq hech amal qilmaydi bizda shunga amal qilishlik joriy qilinib jamoat bilan qilingan bu juda ham katta narsa ular amal qildirolmay yotibdi ular bizni ko'rib havas keladi sizlar qanday o'rgatgansizlar qanday bu narsani joriy qilgansizlar bizda bunga amal umuman yo'q hech kim qilmaydi shu ishni bir odam o'qib bilib a bir qilay deb bir oyda bir qilib qo'yishi mumkin boshqa bizda har namozda buning fazilatiga odam musharraf bo'ladi sazovor bo'ladi bu fazilat o'shani qilib undan keyin hamma jamoat bo'lib duo qilib chiqib ketishlik bizni yurtimizda mana shu o'rta osiyo atrofida joriy bo'lgan shu sunnatni tiriltirishlik ma'nosida bunga odamlar majburiy emas bu farz emas vojib emas lekin nafl bo'lganligi uchun qilinsa ajri bo'ladi savob bo'ladi lekin vaqti bo'lib turib imkoniyati bo'lib turib odamlarga xilofan atayin e, fitna uyg'otishlik uchun chiqib u yerga borib baqir chaqir kulgi qilib turishliklar esa bu gunoh ustiga gunoh bo'ladi alloh asrasin bunaqa qilishlik kerak emas sunnatga amal qilish kerak bu nafl ibodatlar ajr oladi savob bo'ladi undan boshqa narsa bo'lmaydi bu e, butun ota bobolarimiz eng katta katta zabardast ulamolar bo'lganlar butun dunyoni ilm ma'rifatga to'ldirgan zotlar bo'lganlar shu zotlarni bizlarga joriy qilib ketgan narsasi qanaqasiga bu bidat yoki bu gunoh bo'lishi mumkin bu, bu mutloq bu, aqlga sig'maydigan narsa o'shaning uchun payg'ambar alayhissalom shundi ta'lim berganlar o'shani qilyapmiz rasulullohni ta'limoti bu deb de, qilgan odam albatta ajr oladi savob oladi jamoatning e, duosi bilan duoning bir kishi bo'lmasa bir kishining omin deyishi bilan duoni qabul bo'lishiga demak sabab bo'lib qolinadi e, eng asosiysi inshaalloh